Faqatgina hayit ayyomi munosabati bilan 3 kunga mana shu abayamizga chegirmalarni e'lon qildik. Hozirdan boshlab amal qiladi, bu videoni qo'ygan kunimizdan boshlab. Shunaqa расцветка lari bor, qarang, Swarovski toshlar tikib qo'yilgan original Nida matosi. Bular hammasi Dubayniki. Orqalari bilan ko'rishingiz mumkin, har xili bo'ladi. Размер imiz nechigacha, Ulug'bek? 50 dan 62gacha. Agar siz o'zbekda 58 kiyadigan bo'lsangiz, to'g'ri kelaveradigan размер larimiz bor. Bunisini ham orqasini qarang, cho'kko rangini yengi ikki xilligi bor. Mana bunisi to'qroq, mana ichida buni oqligi bo'ladi. Hammasini ro'mollari sharf bo'ladi. Bu yoqdagisini qarang, mana bu ranglarni qarang, kelinlarimizga juda chiroyli. Bemalol buyurtma qilsangiz bo'ladi. Narxiga to'xtalaman. 850 mingdan sotganmiz, endi hayit munosabati bilan 650 ming so'm. Bunaqasi bo'lmagan, ulgurib qolinglar. Shunaqa chiroyli ranglari bor, faqatgina размер lari chegaralangan. Bitta gaplashib olasiz hayit munosabati bilan. Hayitdan keyin 3 kun hayit o'tadilar, undan keyin bu chegirmaga stop qo'yamiz. Abu Sahiy Toshkentdagi magazinimizda.